Poytaxtimizda ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda UzReport telekanal bilan hamkorlikdagi reyd tadbirlari davom etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, shaharda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida so'nggi 3 kunda 1000dan ortiq turli xil qoidabuzarliklar aniqlangan. Xususan ayrim fuqarolar avtomobiliga taqiqlangan texnik moslamalar o'rnatib, talablarni chetlagan holatlari ham qayd etildi. Sardorjon, nima uchun qo'ygansiz buni? Sirena borligi, may choylari borligi aniqlandi. Haydovchiga ma'muriy bayonnoma tuzib, qonuniy chora ko'ramiz, uni avtotransportasini vaqtincha jarimaga qo'yamiz hozir. Shu bilan birga maxsus reyd davomida hech qanday hujjatlarsiz ko'cha kezib yurgan avtomobil egalariga ham chora ko'rildi. Yunusobod tumanida maxsus tadbirda BMW rusumli 007 56 markali transport vositasini to'xtatgan vaqtimizda haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Hozirda transport vositasini ushlab turishni vaqtincha jarimaga qo'yilmoqda. Yakkasaroy tumani Qutrustavili ko'chasida Malibu rusumli davlat raqami 04-080 KB avtomobili to'xtatilganda haydovchi hukm beruvchi haydovchi guvohnomasi yo'qligi aniqlandi va avtomobil vaqtincha jarimaga qo'yiladi. Ma'muriy bayonnoma Har ikkala holatda ham qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shu kungi tungi xizmat davomida inspektorlar mast haydovchilardan birini aniqlashdi.